Assalomu alaykum aziz do'stlar, har doim nikslarda Vodim Metrov akasamizni ko'rishtirganimizdan xursandmiz. Bugun sizlarga qimmatli vaqtli namoyon holatda Rossiyadan O'zbekistonga mart va aprel oyi uchun bo'lib turgan narxlarda aviakompaniya Azimut aviakompaniyasidan eng arzon narxlarda ko'rib chiqishga harakat qilamiz. Albatta videomizni ko'rishdan oldin videoga bittagina like va kommentariyada o'zlaringizni video davomida olgan izohlaringizni yozib qo'yishlaringizni so'rab qo'ygan bo'lardim va albatta shu narxlar, misol uchun mart va aprel oyi uchun narxlar sizlarga albatta ma'qul keladigan bo'lsa, yoki qimmat yoki arzon, ha, ma'qul bizga yoki ma'qul emas, kommentariyada o'zingiz onlayni qoldirib qo'yishingizni so'rab qo'ygan bo'lardim. Xohlasa, bugun sizlarga qimmatli vaqtli namoyon holatda Azimut aviakompaniyasidan mart va aprel oyi uchun bo'layotgan narxlarni bir rivojni e'tiborlaringizga havola qilaman. Albatta, sizlar videoni oxirigacha ko'rsanglar juda ham qiziq bo'ladi degan umiddaman. Qanunda ketdik. Xo'p, qaranglar. Birinchi o'qiydigan reysimiz Vunukvandan Farg'onaga bo'ladi. Ko'p singillarim, Azimut aviakompaniyasidan Qo'qonga yangi aeroport ochilgani bilan sizlarni yana bir marta eslatib o'tib ketaman, tabriklab o'taman. Ya'ni vodiylar ko'ramiz bo'lsa, bemalol Qo'qonga ham uchishlar mumkin, xudo xohlasa. Hozircha lekin reyslar qo'yilgani yo'q. Nasib bo'lsa, xudo xohlasa, aeroport ochildim bu degan reyslar ham qo'yiladi. Xo'p, qaranglar, Vunukva Farg'ona 28 mart 9000 rubl evaziga aviakompaniya Azimutga bemalol Vunukva aeroportidan xarid qilsalar bo'ladi. 20:30 va 10:00 da uchadigan reyslarga biletlarimiz mavjud. Aprel oyiga qanaqa deydigan bo'lsangiz, 10000 rubldan 11000 rublgacha, 4 apreldan 25 aprelgacha hozirda biletlarimiz mavjud. Kimda kimga qiziq bo'lsa, bemalol WhatsApp nomerlar ekranlarda turibdi, aloqaga chiqsanglar bo'ladi. Xo'p, keyingi reysga keladigan bo'lsak, Vunukva Namangan. Namangan narxlarini ekranlarga chiqarib qo'yishga harakat qilaman. Albatta o'zlaringiz ko'rib, ko'z tashlab qo'yib va Telegram kanalimizga obuna bo'lishingizdan chiqarmay, sabab kunlik narxlarni biz albatta Telegram kanalimizda berib boramiz. Vunukva Namangan 24-26 mart 7,5 ming 8000 rubl va 29-31 mart 10,5 ming rublga hozir biletlarimiz chiqyapti. Xo'p, aprel oyiga keladigan bo'lsak, aprel oyi 2-dan to'ki 9 aprelgacha 10,5 ming va 12 aprel 16 aprelgacha 13 ming rubl evaziga 22:00 va 8:05 chiringan reyslarda Vunukva aeroportidan yana o'sha Azimut aviakompaniyasining biletlarini xarid qilib olsalar bo'ladi. Xo'p, endi sizlarga aksiyalar, yonib turgan aksiyalar va ekranlangan narxlarni chiqarib qo'yaman. Akka ko'p singillarim, Vunukva Samarqand yo'nalishi bo'yicha narxlarni o'qib o'taman. Qaranglar. 24 mart atigi 6,5 ming rubl, 28 mart 10 ming, 31 mart 10,5 ming va aprel oyiga 12,5 ming rubldan bemalol xarid qilishlar mumkin. Avtor 70-75 reys raqamli Azimut aviakompaniyasidan biletlar mavjud. 22:00 va 23:35 uchadigan reyslarga biletlar bemalol hozir xarid qilib olsanglar bo'ladi. Xo'p, Vunukva Qarshiga keladigan bo'lsak, Vunukva Qarshi yo'nalishi bo'yicha biletlarimiz o'zgacha narxda chiqyapti. Mart oyi uchun, aprel oyi uchun esa qolgan viloyatlarga vodiyga nisbatan ancha arzonroq. Bitga ham e'tibor berib qo'yasizlar. Va Vunukva aeroportdan nimaga uchun faqat Vunukva aeroportdan boshqa aeroportlar yo'qmi degan ko'ramiz uchun Vunukva aeroportdan metro borgan juda ham udobli. Agarda sizga boshqa joylardan ham kerak bo'lsa, bemalol bizga aloqaga chiqsangiz, bitta Vunukva emas, albatta Shukovskiydan ham reyslar bor, Domodedovo va hokazo Sheremetyevo aeroportidan ham biletlarimiz mavjud hozirda. Xo'p, undan tashqari sizlarga hozir Qarshini biletini o'qib berishdan oldin, agar siz shu videoni ko'rayapti turgan bo'lsangiz, aynan siz misol Moskvada bo'lishingiz shart emas biletlarni xarid qilish uchun. Siz misol uchun Vladivostok, Irkutsk, Murmansk, barcha o'sha Rossiyani boshqa hududlaridan bo'lishingiz mumkin, yashayapti turgan bo'lishingiz mumkin. Albatta WhatsApp nomerlar aloqaga chiqsangiz, biz sizga biletlarni chiroyli qilib onlayn ravishda o'zimiz chiroyli qilib tuzib, peresatka bilan bo'lsa ham eng arzon narxlarda qilib berishga harakat qilamiz, yoki prямой reys yoki peresatkali reyslarda sizlarga eng qulay variantlarni taklif qilamiz. Albatta faqatgina WhatsApp nomerlarga aloqaga chiqib, albatta o'zingiz o'sha yashaydigan joydagi aviakassalarga ham solishtirib ko'rishingiz mumkin. Xo'p, Qarshini biletlarni sizlar qimmatli vaqtli namoyon holatda o'qib berishni boshladim. 24 mart 8 ming, 26 mart 7,5 ming, mart oyiga o'rtacha 9000 rublgacha, ya'ni 7,5 ming rubldan 9000 rublgacha xarid qilsalar bo'lar ekan, 31 martga 8,5 ming rublga biletlarimiz hozirda chiqyapti. Xo'p, aprel oyiga keladigan bo'lsak, 9,5 ming rubldan 9800 rublgacha bemalol standart ekranlar narxlar turibdi. 2-apreldan 30-aprelgacha Ator 70-57 reys raqamli Azimut aviakompaniyasi 22:00 va 18:45 uchadigan reyslarda bemalol xarid qilib qo'ysanglar bo'ladi, xudo xohlasa. Albatta bagaj 20 kilo plus 5 kilogram ruchnoy bilan. Xo'p, Termizga keladigan bo'lsak, Termiz reyslarimiz 23 martdan 30 martgacha 9,5 mingdan chiqyapti. 1 apreldan 20 aprelgacha 10 ming rubl evaziga hozirda biletlarni bemalol Vunukva aeroportidan xarid qilishlar mumkin. Albatta, misol shu videoni ko'rib qo'ng'iroq qiladigan bo'lsangiz, biz sizga biletlarni albatta 9900 rubldan qilib berishga harakat qilamiz, xudo xohlasa. Eng arzon narxlarda yozib beramiz. Xo'p, Vunukva Buxoroga keladigan bo'lsak, endi esa Buxoro reyslarini o'qiymiz. Albatta Vunukva Buxoro juda ham zo'r narxda turibdi. Ya'ni 22 martdan 27 martgacha 7,5 ming rubl,
va 29-mart 8,5 ming va 1-aprelni 12 aprelgacha 11 ming rubl evaziga biletlarni xarid qilishlar mumkin. Ator 90-60 reysimiz. Bu ham Munik aeroporti Azimut aviakompaniyasidan biletlarimiz. Men Azimut demayman. Rossiya aviakompaniyasi reyslari deb o'tib ketaman, lekin sizlarga bugun Azimut aviakompaniyasi reyslarini o'qib beraman deganman. Munik va Urganchga reyslarni sizlarga o'qib beraman. Oxirgi reysimiz bo'ladi. Xudo xohlasa vaqtimiz yetgancha bugun 10 viloyat uchun narxlarda, 9 viloyat uchun narxlarda o'qib o'tishga harakat qilyapman. Albatta videomizni qadrlagan holatda videoga bittagina like va kommentariyada o'zlaringiz onlayn qoldirib qo'yishlaringiz so'rab qo'ygan bo'lardim. Xo'p, Vnuk va Urganchga keladigan bo'lsak, Vnuk va Urganch reyslarimiz, akka singillarim, juda ham zo'r narx. Ekranlaringizga qarab qo'yasizlar, 26-23 martdan 30 martgacha 8000 rubl va aprel oyiga 9000 rubldan toki 9800 rublgacha o'rtacha 9,5 ming rubldan ham xarid qilsalar bo'ladi. Ator 90-49 reysimiz 23:00, 23:40, 12:55 chiqadigan reyslar bor. Bagaji 20 kilo plus 5 kg ruchkoy bilan. Xolosa bugungi shular edi. Sizlarga qimmatli vaqtingizni olmagan holatda bugungi dolzarb narxlarni o'qib berishga harakat qildim. Ertaga albatta ertaga chiqqan yangi narxlarimizni ham o'qib o'tib ketishga harakat qilaman. Video like, videoga like bosib qo'ying. Va kunlik narxlarni kuzatib borish uchun kommentariyada o'zlaringiz onlayni qoldirib va o'sha podpisatsiya tugmasini bosib, bittagina o'sha qo'ng'iroqchani bosib qo'ysanglar, kunlik sizlarga chiqayotgan narxlarni va shu videolarimizni ko'rib turasizlar, xudo xohlasa. Sog' bo'lasiz, salomat bo'lasiz, har doimlik sizlar bilan Vodimetro aviakassasi bo'ldi. Ko'rganda ko'rishguncha, albatta manzillaringizga tashrif buyurish esdan chiqmasin.